Yusuf Pochchasi nomidan. Bir toyi bor. Ye mana. Choy ko'rsatdi bu. Toy ketdi mana. Bir toy 500 ming so'm bo'ldi. Asli mahkam bu. Shahzod Shahzod. Ye mana. Ketdi. Asli mahkam bular. Akasi bo'ldi. Aka choyga. Hayda, Yusuf Pochchasi nomidan. Bir ot 500 ming so'm puli. Voy mana. Yusuf Pochchosini nomidan bu 500 ming bo'ldi, 500 ming. Bir ot 500 ming so'm puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan. Alloh. Norka mahkam bo'le, Norka. Norka mahkam bu. Bose Kristal. Bose Kristalga Norka. Norka bos. Voy Norka. Kristalga ketyapti Norka. Mahkam bu Norka. Norka Kristal bilan ketyapti Kristalga. 500 ming so'm puli bor. Voy Norka ketdi qara. Voy Norka. Voy chetkir ushladi, chetkir o'g'irlab ketdi. Chetkir o'g'irlab ketdi, chetkir. Chet. Qarang. Rustam, qo'ya qo'lingni Rustam o'g'irlab ketdi. Hozirgi kuzatdi. Yusuf Pochchasi nomidan tayinlangan bir ot. Ustiga 500 000 so'm pulli. Muborak Farliqdan Rustam Chog'on. Tagidagi ot kimniki? Qo'sangaladan O'ktam akaning laqayi bilan qo'lini. E mana laqay yo'qolib ketdiki bu. Otang rahmat. Hozirgi tayinlangan bir toy 500 ming so'm bo'ldi. Muborak Qarliqdan Rustam polvon ot Qozon galadan O'ktam akani laqayi bilan tayladi.